Assalomu alaykum Vodiy Obzor kanalining muhtaram obunachilari va bizni doimiy kuzatib boradigan aziz obunachilar. Bugun mana Andijon viloyati Izboskan tumani Payt shahardan uy so'raganlar bor ekan. Shular uchun maxsus juda ajoyib yaxshi remont qilingan, eng asosiy mustahkam uylardan bir qator syomka qilib o'tamiz. Sizlarga tushuntiradigan bo'lsam, mo'ljalimiz Paytada sentrog'i Payt shahar kelganda Antex oldim. Tillaboyev choyxonasi oldidan kelas ekan, bu tomonda Antex ham bor. Antexga yon berib, telefon nomlarni chiqarib qo'yamiz. Telefon nomlariga telefon qilib, manzilda yana bir qator so'rab kelishinglar mumkin. Xo'p, yana ko'pchilik so'raydigani maktabga yaqin. 1 km bu tomonda maktab ekan, 500 metr bog'cha ekan. Klinikaga gidet 10 km atrofida ekan klinika, doktor tomonlar. Xo'p, ravatini xohlasangiz o'zgartirib olasizlar. Bir qator sizlarga ichkaridan ko'rsatamiz. Polnisti, akfa, eshik deraza bo'lgan. Tepalari dekor bo'lgan. Ana bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, qani boshladik. Ravatxonamiz nechiga nechi? 3.5ga. 3.5ga. Oliy afzal. 3.5ga 10 necha metrga cho'zilgan ekan. Qaranglar mana chap tomonda qara podval ham juda ham chuqur. Ikkinchi etaji bor. Как бы ikki etaj hisobida paltara. Sizlarga tushuntiraman. Men o'zim hayron qoldim, to'g'risi juda ham chuqurga ko'p qalin balat beton qo'yilgan ekan. Ya'ni birinchi etajni ham xona qilib olsangiz bo'lardi, ikkinchi etajni ham xona qilib olsangiz bo'lardi. Ikkalasining razmeri bir xil. Hozir bu joy bitmagan, mana tomoni bitkizib qo'yishibdi. Ya'ni bu tomon 3 xona uy bitgan. Hammomi, hojatxonasi, hamma yo'g'i bor. Ichkarida, ya'ni sharoitlar ichkari tomonda. Paxsadan bo'lgan uy. Mustahkamligichi, mustahkam deyman, men mustahkamlardan ekan, to'g'risi juda ko'p narsani sanab berdi, o'zim esimdan chiqib qoldi. Uy necha sotdik? 4 sotdik dedingizmi? Xola? 4 sotdik dedingizmi? 4 sotdik. Agarotda bor bu joyda mana kichkinagina. Xolasiz, agarot xola solasiz, bu yerga gazon ekib, o'zingizga moslab sharoit qolishingiz mumkin. Bu yerda tashqarida ham hojatxonasi bor-a? Tashqarida hojatxonasi bor. Keyin kolodislar nechta joy? Ikkita joyda kolodis bor ekan bu joyda. Bu joyda kolodis bor ekan. Mana bu tomonda ham polni xonalarining tagi podval. Ya'ni yashaydigan joy qolsa ham bo'lardi yozda. Letning qolsa bo'lardi. Suv chiqargani. Suv ham bor-a? Sharoitlar qilib qo'yilgan. Suvga sharoitlar qilib qo'yilgan. Endi xonalarni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana zinapoydan tepaga ko'tarilasiz. Olasiz bu tomonga zinapoya qilib olasiz. Eshik derazalari akfada bo'lgan, polnisti. Ichlari jitka aboy, aboyda bo'lgan. Kirishingizda mashxona, isitish tizimlari ham ko'miriga, gazga, tokka ishlaydigan, ya'ni qanaqalar bor, kotellari bor. Polni ham yo'g'i so'radi shuni o'zi bilan. Endi kirganda to'g'rida bitta xona bor ekan. Eshiklari ham MDF. MDF eshik deraza. Aboylari. Jitka aboy, o'zimiz aboydan. Har xil qilib ishlatilgan. Bu tomonda tashqi ko'cha tomonda ham bitta derazasi bor. Bu yerda ham bitta istisimga qovurg'alari bor. Xo'p. Xonaning razmeri hozir xonam tashqi topib ketibdi. Xonaning razmeri ham jami muhim emas. Bu tomonda hojatxonasi bor. Xo'p, bu joyda hojatxonasi vannasi ham birgalikda ekan. Hojatxona va ya'ni tahorat oladigan joyi bor. Bu yerda istisimi Ariston ham 80 tali dedingizmi? 80. 80 tali Ariston bor. Issiq, sovuq suv hamma sharoitlari bor. Bu yoq kafelda bo'lgan. Xo'p, tagimiz pol. Patolog jitka bo'y bo'lgan ekan-da, tekis qilib turib jitka bo'y qilib qo'yilgan ekan. Yaxshi, boshqacha ideyada qilgan ekan sizlarda. Ishlarni aytib o'tdik, MDF eshik deraza, eshiklar MDFda, derazalari akfada. Endi yana bu tomonda kirishcha chap qo'lda bitta xona bor. Tepalari bo'yam jitka bo'y bo'lgan, atroflari ham jitka bo'y bo'lgan mana. Xo'p. Bo'ldi. Bo'ldi. Aziz obunachilar, sizlarga tushuntirib o'tdi oldim degan umiddaman. Anaqalar aniq bo'lgan ekan, pasta bo'lgan ekan. Mustahkam pasta qilingan. Tomlar shifrmi yo tunkan? Shifr. Tomlar shifr. Tepalar dekor patoylar.
Balkariler lisvek. Lisvek ya. Yağış diyen başka yağış yağış işletken ben dediniz. O kanaka yağışla işletilgen. Aşağı lisvek işletken ben. Sasını işletilgen. Sasını işletilgen. Demek ki videomu sahkemliğe. Yaşa. Şimdi narını kaçta da yapıp salı? 32. 32 nar. Az yine şu veriladiyen cevabı var mı? Az yine. Az yine köpemez. Özü ayıta ötüzü. Özümüzde bundan köprakka tayar bu genizde. 34'den aşık. Bul getip koyan. Bul getken. Joysiz. Şimdi kalın. Ya joy bile. Joy bile. Joy bile 34'den aşık bul getken. Tomdiyem paparaştık. Şimdi satıştan maksat mı? Başka cahaya ketili yaptı mı? Yok. Şimdi bizde aşıkça. Ha, artıkça değil. Ana. Olib, ozgina o'zingizlarga moslab remont qilasizlarda. Keyin anaqa bo'lishi mumkin. Bemalol sizlar bo'ladi. 3 tonasi aytib o'tganimizda bitgan. Tapad valam polnisti. Yashasa bo'ladi, ya'ni kichkina bir yerda oshxonacha qilishyapti. Mana bu katyola, gazga, svetga, ko'mirga ham ishlaydi ekan. Xonalari. Bu yerda yana bitta xona bor. İçkarıda yine bir tane var falan diye havalı mı? Kodlar var bu duvanda. Böldü. Bal. Amacayma şaka. Mataş kalıngan. Az obunachilar kommentariyada yana qanaqa qaysi joylardan uy xaridimizni yozib qoldirsanglar sizlarga harakat qilamiz. Endi biz Anjonmas, butun vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatmoqchimiz. Ya'ni erta-indin Farg'ona tomonlarga boramiz. Farg'onadan chiqaramiz sizlarga video rolik. Keyin Namanganga boramiz, inshaalloh Toshkentga ham boramiz. İmkon qadar shu videolarimizni, video roliklarimizni qo'llab-quvvatlab, prosmotrlarni ko'paytirib bersanglar bütün O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Shuning uchun do'stlaringizga ulashinglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Albatta like tugmachasini bosib qo'ysangiz, bu video tarqalishiga yordam beradi. Biz ham shundan motivatsiya olib, bundan ham yaxshi videolar chiqarishga harakat qilamiz. Suvlarni aytib o'tganimiz ham, bitta suvlari bor, mevali daraxt, bitta anjir ekib qo'yilibdi. Bitta yana olma, shunaqa daraxt bor ekan. Shunaqa sizlarga bundan ham qiziqarli bundan ham chiroyli uylardan chiqarishga harakat qilamiz. Bu uydoralaringiz mana iz bosgan tumani Paytoq Anjon eslatib o'tamiz. Bitta opamiz yozibdi. Tumanni aytmang, bir xil tumanlar bor. Viloyatda ayting debdi. Anjon viloyati mana. Paytoq shahar.